Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamda foydalanuvchilar va yangi tuzilgan nashatli obunachilar. Mana bugun 22-chi, xo'p, iyun hafta kuniga, bugun shanba. Bugungi videorolikimiz Farg'ona viloyati, qaytdamiz Sahsir aka? Qo'shtepa tumani. Qo'shtepa tumanida biz. Nima Solijonobod ham deydi. Solijonobod qishlog'i. Solijonobod qishlog'ida biz. Akalar, bugun haqiqiy afg'on arashan ishqvozlariga xullas qo'zilarni vopshim bombalari Taxtir akamizga keldi mana. Qizil qo'zilar bas qani. Oh, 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 mashalloh. Bittadan laykni urib qo'yasizlar videoda. Eng kichigi mana. Oxirigacha tomosha qilinglar. Akalar, ikki partiya ko'rsatamiz. Birinchi partiyamizda soni 28 ta, ikkinchi partiyamizga soni nechta Taxtir aka? Xo'p, 50 ta atrofida. 50 ta. Obshiy soni 80 taga yaqin ekan-da. Bitta qo'lingizni olib beringlar Taxtir aka. Assalomu alaykum, kelsinlar. Charchamasdan. Alaykum bayramlardan aka. He, rahmat Xudoga shukr. O'tgan safar nima bo'ldi? Nechta odamga sotdingiz? Qana bo'ldi? Bir soatda sotdik. Aha. Biz endi sal yengilroq chiqaryapmiz. Xudo xohlasa bularni ham yengil qilib berasiz. Ha. Shu daram qilib beraman. Tizza dumalasi bo'ldi bizga. Hay. Yashang. Akalar, qo'zilar haqiqatda polvonlar. Mana bular necha oylik? Gide shu 6 oy atrofida qo'zilar. Plus minus. Plus minus. Mana 5 yarim oy, 5 oy. Shunaqa. 5 oy, 6 oylik. Mana eng kichkinasi. Eng kichkinasini endi bu sifatini qarang endi mana. Mashalloh. Mana bularni mana junun olib ham yurishmaydi mana. Yo'q, yo'q. Tulug'ini qarang mana. Oh, oh, oh. Go'zallar. Bular afg'on qo'zilar. Aha. Bular isori qo'ylariga afg'on katta qo'chqor qo'shiladi. Ha. Av qo'chqonlari juda kuchli qo'chqonlar qo'shyapti endi hozir Qirg'izda. Aha, Qirg'izistonda. Ha. Mashalloh. Mana akalar, haqiqat. Mana bitta ichida Tianshani ham borgan, afg'on dumba. Bularda otalari afg'onda endi, ha? Ha, ha. Otalari afg'on, enalari isori qo'ylar, ha. Gap yo'q. Mana dumbalardan o'zi tushungan odamlar sirasi farqli bo'lsa bo'ladi, mana haqiqiy afg'on. Gap yo'q. Bularda soni yirik qo'zilar. 28 ta? 28. Nechta qo'chqor, nechta sovliq? Buni ichida shu bitta ikkita sovlig'i bo'lishi kerak. Bitta ikkita, ko'p bo'lsa? Hozir ko'rsataman. Yo, yo, ko'rsatishingiz shart emas, bo'ldi aka. Bitta ikkita bo'lsa bo'ldi aka, labizga ishonamiz aka. Mana. Mana, mana mana sovlig'i. Sovlig'i mana. Bitta ikkita urg'osizdan ham bor ekan aka. Qolgan mana mana sovlig'i, mana mana. Aha. Bo'ldi. Mana mana mana. 3ta ekan. 3ta. 3ta sovlig'i bor ekan aka. Qolgan hammasi qo'chqor. Ash tomonga bitta haydanglar. Bitta yurishlarini ham ko'rsatib beraylik. Endi buni narxida Abbosxon aka narxini ayting bularni. 28 ta 3 ta urg'ochisi o'sha ichida optimga bahosi. Xo'p. 2.5 dan desam, men bo'laveradi. Mhm. Mashqo o'ziladi, mana alohida o'zi 2.5 milliondan esi yo'q ham bermaydi. Siz uni adamasiz lekin. Ha, endi biz hammasi bir joyga. Optimga ayting birinchi. 2.5 dan kami bor mana. O'ting. Gapiring. O'zim o'tayman. Aka zo'r qo'yyapsiz narxni. Yomon biz. Tanjoningiz sog' bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin. Lekin 2.5 demaymiz obunachilarimizga silsatsa qilamiz. Obunachilarga, aka tut uz obunachilariga. O'ting, o'ting, o'ting. 24 dan desam nima deysiz? 23 dan katta. 23 tacha arzonlik qilmasmikin? Olgan odam baraka topsa keyingi yilga keladimi yana? Hammasini bir joyga olsa 23 dan ham beraveraman. Bo'ldi gapi. Bu boshqa gap. Endi tanlov olishga plus minus qancha farq qilishi mumkin? Ammo tanlov olishga bitta ko'pi juda kuchli qo'zilar. Aha. Jasurbek mana mashq qo'zilar. Mana u hazil qo'zilar bastı mana. Ha. Buni ko'ring mana bu qat. Yo, gapi yo'q, gapi. Endi buni ichida mana eng qachar qancha farq qilishi mumkin? Mana eng qachari mana qo'zi ekan mana. Aha. Mana. Boring nechta ekan mana? Hozir syomka dedim, hozir qaytarib yuboraman. Boring 2ta, 3ta sal mindayrog'i bor o'zini. Ha. Qolgan hammasi o'ziga yarasha qo'zilar. Endi farqini misol, arentrda misol 2ta olaman deb kelishi mumkin, 3ta olaman. 100 ming rol o'ynaydimi, 200 ming rol o'ynaydimi, shunisini aytib qo'ying. Videoda aytmasak bo'lmaydi. Mana akalar, lekin mana ular to'g'ri gap. 3 millionga ham arziydi oldisi buni. Aha. Mana yerdan 2ta tanlab olaman desa 3 millionlik qo'zilar ham bor bular ichida. Lekin aksariyat ko'prog'i misol uchun endi buni hammasini bir joyga beraveraman deganim arzimagan dicha foyda qiladi. 2 million 300 mingdan. Ha, ozgina foydasi bor. Dicha foyda qiladi, bunaqa dunyo foyda qilmaydi. Endi obunachilaringizga mana bayram tuhfasi bizga bayramdan kech qolsak ham
Qolganlarini kelishtirib berasiz imkon qadar. Ha, bundan kichkinaroq partiyasi ularni undan ham yo'lda chiqaramiz. Ikkinchi partiyamiz va? Ha. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, tanlab olishga endi farqlari bor ekan. 100 ming, 200 ming. Endi oldin misol uchun 3-4 ta kattalari bor deyapdi taqdir akamiz. Ular 3-4 ta emas, 3-4 ta kichinasi bor. Qolgan pashti qo'zilar kuchli qo'zilar hammasi. Qo'zini bunday yo'q o'zi. Xullas, tanlab olishga ham imkon qadar kelishtirib beraman. Kelishtirib beraman. Gap yo'q. Akalar, aloqaga chiqib olasizlar, ikkinchi partiyamizni olib chiqib ko'rsatamiz. Akalar, mana endi ikkinchi partiyamizga soni ko'proq. Keyinroq turing, naroq. Hozir ana mana qarang, mana katta ekan-ku, nimaga narigiga qo'shilmadi, taqdir aka? Mana ular kattalar. Bular bitta partiya. Ha, bu bitta partiya. Ha, bitta odamdan olingan. Aha. Deyarli 95% baldaqliq. Ha. Mana, e'tibor bersangiz. Mashallah. Mana endi buni ichida bunaqa yashil kraskalilar urg'ochi. Ha, yashil. Nechta bor endi bunaqadan? Yashil kraskaligi 19 ta bo'lish kerak, urg'otisi. 19 ta? Ha. Qolgani qo'chqor. Bolalar ana bu birinchi partiya bilan teng. Bir xil ma'lumlar, bir xil bo'lar. Ayga. Mana bu hazil qo'zi bazmashilar. Bu qoralar qaranglar mana. Endi bitta 5 ta, 5 ta. Aha. Mana, mana shu alohida mana, keling. Kichinalari bor. Mana bu qulog'i mana eni mana. 5 ta mana shu endi. Puli yengilroq bular, ulardan ko'ra kichikroq. Ajratgan erini qo'shib qo'yardik. Aha. Qolgani deyarli o'zi bu qo'zilar mana. Mana qora shu qo'zlarga qarang mana. Go'zallari mana akalar. Qarang. So'loq akana bu. Ko'k kraskasi. Qo'chqor. Qo'chqormi? Yashil mana, mana ular urg'ochi mana. E, ha, ha, bo'ldi. Yashil kraskasi. Yashil kraskasi. Bo'ldi, bo'ldi. Qo'yib yubor uni aka. Soni nechta buni? Xo'p. 50. 52 ta. 52 ta. Ajoyib. 19 urg'ochisi. Bo'ylar bular necha oy atrofida? Bular shu 4 oy, 5 oy atrofida. 4 oy, 5 oy plus minus akalar. Ha. Lekin mana qora ishqovozlariga mana qoralari ham hazilbas mana. Oho, polvon, ayoq polvoni. Hozir bular bir-birini minib turdi issiqdalar. Bir-birini tepasiga chiqib. Qo'zilar maydabas, narma. Xudo xolasa yo'q, yo'q. 4 ta 5 ta kichkina bor, u arzonroq qilib beramiz, endini ko'rsatib qo'ydim. O'sha endi qo'zilar bor. Gap yo'q. Optimga bahosi, ta'sir aka bularni. Bular ham o'sha afg'on bilan gibrid variant. Endi mana qoralari enasiga totgan. Ha. Sariqlari otasining sarig'idan bo'lgan. Ajab. Optimga bahosi, Abbosxon aka. Qorani ham, sariqni ham o'zining ishqozlari bor. Kimdir qora oladi, kimdir sariq oladi. To'g'ri. Narxi bir xil. Gavdasi pulida gap. Xo'p, 2 milliondan. Optimga. Optimiga. Endi buni qimmat qo'yayotganimiz yo'q, 16, 17 dan buni ushlab olib ursangiz ham bermaydi. Buni jasur be. Masalan, mana mashq qo'ziladi. Dehqon ushlab turib, baylab olib ursa ham 16, 17 dan bermasa kerak endi. Xolisa aytaman, aka, mana shu qo'yingiz 2 ni tepasida. 2 yarimga olaveradi ishqozi. Yo'q, yo'q. Yo, endi aka insof sari baraka. Ha, yo'q, endi aytganimki, men 2 milliondan qo'yyapman-ku. Ha, mana 5 ta kichkina dedingiz-ku. Ha, bu mana o'zi alohida mana bu kichkinalar mana. Bo'l. Bular yengil bular puli. Nech pullar qilib berasiz mana 5 ta kichkina? Videoda ayting. 5 ta kichkinani? Bo'ldi, bering. Ajratib ushladi. 17 yarimdan berib olaman. Gap yo'q, joni sog'. Kichkinalar. Yana xayrini qilib berasiz. Xudo xolasa, qani kelishsak. Akalar, ishqovozlari bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, dastavkalarini endi imkon qadar qilib beramiz. O'zbekiston bo'yicha yetkazamiz, xudo xolasa. Joni sog' bo'lsin. Imkon qadar yetkazamiz. Qani endi bir partiyaga xaridor bo'lsa, sotsa. Shuna yo'lida beramiz. Gap yo'q. Ishqovozlari aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Endi tanlab olishchi bular, farqi. Tanlab olish endi 100 ming, 200 ming abag'i bo'ladi endi. Bitta ikkita tanlaganga qimmatroq oman, ha. Buning ichida kattalar. Buning ichida bu qo'zilar ko'p qo'zilar oldingi chiqargan qo'zimizga yeta qopasi ham bor. O'tadigan. Mana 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 chekkadagi qo'zilar. Kattalar. Hazil qo'zi bas ana. Ularni ham imkon qadar kelishtirib beraman. Kelishtir mana mana shu qo'zilar, hazil qo'zilar bas. Joni sog' bo'lsin. Mana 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 shular mana kichkinalari mana mana shular. O'rligin quloqlari ham vobshun bo'laydi ekan-a. Ishqovozlari kelib, savdoni qilib olib ketaverasizlar. Akalar, hammaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum.